Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Negadir keyingi paytlarda Nozima miyasiga nimaiki o'rnab qolsa, o'shani uzoq o'ylab yuradigan bo'ldi. O'ylaydi, o'ylayveradi, bir narsalarga taqqoslaydi. Ko'rgan bilganlari, kechirganlari asosida xulosalar chiqaradi, farazlar qiladi, ma'lum o'lchovlarga soladi. Eng qizig'i, hamma narsaning oxiri voy bo'lib chiqadi. Hech qanday xulosasi, taxminining tugami porloq bo'lmaydi. Shuning uchunmi, bu dunyo o'zi behuda narsa. Bu dunyoga kelishning o'zi befoyda. Biron narsaga urinib, baribir cho'kadigan xasga yopishishning nima keragi bor deb o'ylaydi. Sentyabrning oxiridagi voqealar endi uni butunlay izdan chiqarib tashladi. Bu aslida voqea ham emas. Shunchaki Mansurning o'g'il to'yi haqidagi tafsilotlarga to'la xabar edi. Bu xabarni Mansur va Nozima yashaydigan mahalladan kelib ishlaydigan bashorat keltirdi. U til adabiyotdan dars beradi. Gapni chertib, ohangini o'rniga qo'yib, shunaqangi ishonarli gapiradiki, gaplar ifoda etayotgan sahnalarni kishi beixtiyor ko'rib turaveradi. U atay Nozimaning sinfini topib keldi. Ertaga tug'ilgan kunim deya daftar kitoblarini yig'ishtirib, ketishga cho'g'lanayotgan Nozima avvaliga hayron bo'ldi. Bashoratga u umuman e'tibor qilmas, 1-2 Navro'z bayrami kunlarida yoni Tursunoychasiga so'zlagani, she'rlar o'qiganini eshitgandi xolos. "Ketyapmidingiz?" dedi u omonatgina, xuddi bir nozik ishi bor odamday. "Nima qildi? Nima yordamim kerak?" dedi Nozima sal xavotirga tushib. "Yo'q, shunchaki o'zim. Menda 3-4 ta bolalar kirish imtihoniga tayyorlanadilar. Shularga tarixdan repetitor kerak edi. Ota-onalari o'ziga to'q odamlar." U kiroyi maslahat qilayotganday gapirardi-yu, astoydil aytadigan gapini yashirayotganga o'xshar. Har holda Nozimaga uning ohangi shundan dalolat berayotgandi. Shu bois u bashoratga tikilib qaradi. "Yuring, ketdik," dedi bashorat. "Yo'l-yo'lakay gaplashamiz." Ular maktab hovlisidan chiqib katta yo'l tomon burildilar. "Mayli, shunaqasi keta qolaylik," o'yladi Nozima. Uning ko'ngli borgan sari g'ashlanar. Bashorat hech qachon yo'qlamagan, biron ish bilan unga yaqin yo'lamagan, hatto bir mahallada turishganda bir-biriga e'tibor qilishmagan, maktabda ishlashib yurib, ko'chalari kesishmagan bashoratga tuyqus u nega kerak bo'lib qoldi. Yaxshi bashorat uzoq kuttirmadi. "Mahallaga bormayapsiz shekilli-a?" deya so'radi. "Ajrashganman," shartta javob qildi Nozima. "O'zim ham bilgan edim," chaynaldi bashorat. "Uylaringizda to'y." Nozima bir daqiqa serrayib qoldi. "Kaniza tug'ibdi, o'g'il. Mansur katta to'y boshlab yuborgan. Axir shunday bo'lishi kerak edi-ku." Nozimaning yurishi o'zgardi. Oyoq tizzalari qaltiray boshladi. Biroz sovuq ter tepchiganday bo'ldi. Kutganiday, bashorat astoydil gapira ketdi. "Mansur aka shunaqangi o'g'il to'y qilyaptiki, bunaqangisi bo'lmagan bo'lsa kerak. O'zi ham butun mamlakat kelyaptimi deyman. Uzoq-uzoq viloyatlarning hokimlari kamazlarda to'yonalar jo'natishyapti. Necha kundan beri to'y. Darvozaning oldida shunaqangi hurmatli odamlar qo'l qovushtirib turishibdiki, yonlaridan titramay o'tib bo'lmaydi. Voy voy, artistlarni ayting. Alla Pugachova kep ketganmish. Beatles ham kelarmish. Mansur aka juda hurmat topgan odam ekana. Mahalla ko'y endi bildi-ya. Tug'ib bergan xotinini ham rosa maqtashyapti. Mansur aka taxt yasattirib, shohona taxtga o'tqazib qo'yganmish. Oldiga kirganlar shohoyimning o'zi deyishyapti. Voy, o'lmasam sizga nima qildi?" Bashorat Nozimaning yelkasidan tutdi. Nozima muvozanatni yo'qotgan edi. Bashorat uni yo'lka chetidagi ikkitagina kaltagi qolgan o'tirgichga o'tkazdi. Yaqin o'rtada suv yo'q. Atrofda hech kim ko'rinmaydi. Nozimani qo'yib yuboray desa ag'dariladi. "Voy, o'la qolay, aytmasam ham bo'lar ekan. Taassurotlarim bilan o'rtoqlashay debman-da. Quribgina ketsin to'yi ham." U
yo'lovchi mashinani to'xtatdi. Haydovchining yordami bilan Nozimani mashinaga o'tkazdi. Nozima zo'rg'a manzilini aytdi. Haydovchi bu joylarni yaxshi bilar ekan, tez orada ular Nozimaning uyi oldida to'xtadilar. "Yaxshiman, tashvish qilmang, Bashorat," dedi Nozima mashinadan tushganda. Shunchaki uyga olib kirib qo'ymoqchi bo'layotgan Bashoratni uyga kirishini xohlamadi. "Yaxshisi, u Mansurning to'yiga kelaversin. Nima qiladi bu yerda Komila Arziyevnanikida? Nima qilardi? Yana gapni ko'paytiradi-da. Bo'lmasa undan Nozima to'y haqida so'radimi? Iltimos qildimi? 40 yilda qattiq yalashmagan odam nega suyukalib Nozimani bu ahvolga soldi? Nima istaydi u o'zi?" Rangi tokaday oqarib ketgan Nozima zo'rg'a xayrlashdi-yu, gandiraklagancha podyezga kirib ketdi. Uyda Komila yo'q ekan. Nozima o'zini karavotga otdi. Dodlab yig'lab yubordi. Tuyqus miyasi g'alati ishlay boshladi. Daqiqaning qaysidir soniyalarida miyasi yarq etib, ko'zi katta ochiladi, fikri tiniqlashadi va yana shunday qiyomat qopadiki, dunyo ostin-ustun bo'lib nafasi yetmay, hayot bilan oxirgi marta olishayotganday ko'ngli ayniydi. O'qchiydi. Peshonasidan sovuq ter chiqadi. Nahotki o'lim shu bo'lsa. Odamzod shunday o'lar ekanda. Fikri tiniqlashganda, boshiga tushgan musibat bor zalvori bilan yelkasiga tog'day qulaydi. Ana shunda bu yukni ko'tara olmasligi ayon kechadi. Yana xushidan ayriladi. Bu mushkul jarayon qancha davom etdi u bilmadi. Faqat bir narsani aniq-taniq sezdi. Baxtsizlikning davosi yo'q. U yana bir shundayin haqiqatga iymon keltirdi. Sening baxtsizliging o'zgalarning baxtliligida. Kaniza senga hech narsa qilgani yo'q-ku. Jang qilib, baxtingni, taxtingni tortib olmadi-ku. U faqat boshqa narsa bilan g'alaba qildi. Go'zalligi va onalikka mavjud layoqati seni bundan qisgan, uni esa qismagan. Nega endi bunga chidamaysan? Chidamasang o'ldir o'zingni. Ba'zi odamlarning ehtiyoj va istagining chek-chegarasi bo'lmaydi. Jilla qursa, sen o'zingni chegarala. Nima istaysan o'zi? Pulmi? Yo'q. Shuhratmi? Yo'q. Baxtmi? Ha. Farzandmi? Ha. Mansurmi? Yo'q. Nozima tushundi. U asli o'zi benasib narsaga intilayotgandi. Yana bir narsani ham o'qitdiki, dunyoda ilojsiz narsa ham bor ekan. Ana shu, xuddi shu ilojsizlik tuyg'usi hozir o'rtantirib yubordi. U yelkalari titrab, hiqqillab yig'lay boshladi. Yig'i uning ich-ichidan vulqonday otilib chiqib, eshilib tug'yonlanayotgandi. Bu ulkan haqiqatni tan olish, taqdirga tan berish hukmi ila yo'g'rilgan yig'i edi. Bir inson uchun dunyoning tugaganligi, tubsiz jar ustida turganligi, ikki dunyo bir bo'lib, qiyomat qoyim ko'pganligi, endi faqat bir qarorga kelishgina qolganligining faryodi edi bu yig'i. Nozima to'xtab, hushsizdek, go'yo tushida harakatlanayotgandek, oyoqlari zil-zambil kezindi. U hali xonaning shipiga, hali atrofga galma-gal, bema'no nigoh tashlar, bir qarorga kelgan u, biroq nima qilayotganini, yoxud nima qilish kerakligini bilmaydigandek ko'rinardi. Nargi xonalarga chiqdi. Kirdi. Oshxona, ayvonchadan alla nima qidirdi. Oxir yana oshxonaga qaytdi. Shkafda qator turgan shisha va shishachalarni qo'liga olib ko'rdi. Oxiri izlayotgan narsasini topdi shekilli, unga termulib yutindi. Yutoqa boshladi. Endi bir nafasgina uning og'zi, tomog'i, ichi yonadi tamom va salom. Mevasiz daraxtni kesib tashlaydilar. Uning soyasidan nima foyda? U kimga kerak? Uning ikki pullik qadri bormi? Yo'q, albatta. Alvido. Tuyqus uning ko'zlari yarq etib ochildi. Ikkala kafti orasida osh sirkasining shishasi qaltirayotgandi. Qanisiz? Qayerdasiz, Qodir Aliyevich? Meni olib keting. Men axir sizga kerakman-ku. Qizchalaringizni boqib beraman, degan so'zlar uchdi. Shishani tashlab yuborib, yugurgilab,
telefon daftarchasini titkilayotgan Nozimaning lablaridan.